Kenny, kasih ramalan. Ajoyib doirachimiz tanisizlar. Butun o'zimizni o'shimizni san'atkorlari. Endi O'zbekistondan ham kelishadi, xudo xolasa, ruxsat berilsa, olib kelamiz hammasi. Qohiraga bir chiroyli narsa qilingchi, savob. Oh!
aka. Mahallada hamma bolalarni chaqirtirib, idaralar. Ketmanboy aka. Men ham sizni sirasi o'xshatdim. Yangi Mazda arabaga. Yangi Mazda araba bo'lsa, nima qilasiz? Hech kimga bermay o'zim itaman. Yo'q, nima kerak? Apiris, xotinlarga. Nima kerak?